videoga olaylik gaplarimni. Bu narsani o'z aytmoqchiman edim, lekin rostdan ham shu narsaga biz yetib kelibmiz. Nima demoqchiman? Men bu vaziyatni ko'rdim. Sardor, Aslanboy, Chingiz, yoshi katta bo'lsa ham qovatgan ishlari yosh bolalarniki. TikTok o'zi nima? Video oladigan joy. Primo efirni qo'shgan TikTokka. Men primo efirda battle boshlandi. Battle'da odamlar tilamchilik qilmaslik uchun odamlar battle'da destey qo'shishni boshlashdi. Mana masalan, men yutqizib qo'ydim, menga destey berishyapti, 100 ta prisedaniye, 200 ta prisedaniye bu opravdaniye. O'sha tilamchilik opravdaniye. Men unaqa insonlarni ko'chada yuradigan lo'lida bor-u, ular pul so'rab yurganida, ular hozir o'zini obro'ni pastga tushib qo'ymaslik uchun battle qilishgan, battle'da destey qilishgan. Lekin bu narsa ularni topadigan pullari. Men u narsani hech qanaqa noto'g'ri demayman, qilaverishsin nima qilayotganini, lekin yo'q joydan boshqa insonlarni so'kmasin. Sardor bilan men birinchi marta ko'rishdim.